ekan. Tiniqqina suvingizda hech qanaqangi xiraliklari yo'q. Молодчинка, yaxshi. O'zingizni ehtiyot qilib, yaxshi yurgan ekansiz, значит. Mana bu oyoqchalarimiz ровненький, tep tekis oyoqchalarimiz. Молодец. Faqat bo'yimiz juda uzun bo'lib ketmabdi bu safar, oyisi. Endi oyisiga sal tortibdi-da bu ko'proq. Так, yuzchamiz. Вот yuzchasi, mana burunchasi oyisi, lablari bizaga eng kerakli bo'lgan joylaridan burni bilan labini o'rtasini ko'ramiz. Mana qarang, butun, hech qanaqa muammolari yo'q. Iyagimiz bor. Ko'z olmalari joy-joyida. Умница, молодец. Yaxshi katta qilibsiz kichkintoyingizni. Tanglayimiz bor. Oyisi. Заячья губа, волчья пасть degan muammolar bizada, Xudoga shukur, yo'q.